Pulundan kaçınmandan, lekin algana göre bir yaxşısını alayım deyen mijozlarimiz uchun Loro Piano'dan lyuks kupe navbatdagi finkamiz geldi. Düğmeli variantı bo'ladi. Аккуратно однотонный chiqqan. Yaqalarında şimdi стеклянный полоска lari tushirilgan variantı bo'ladi. Duruşuna qaranglar, вообще богатый chiqqan. Qo'llaridan shunday kombinatsiya ishlangan variantı bo'ladi. Birinchisi коричневый расцветка si. Xohlasangiz buni shunday молочный расцветка si ham bayna. Oktab oq emas, xullas gigam oqdi. Dim скромный turadigan variantı bo'ladi materiallarini qaranglar. Yumshoqqina ishlangan. Giygan vaqtda xullas aytamanku, ya bir lyuks narsani giygan vaqtingiz original bilan bir-bir etib ishlangandan keyin bir komfortni sezasiz. Aynan shunday finkalardan biri bo'ladi. Xohlasangiz bu yoqda yana qora расцветка si ham kelgan. Bemalol Kareli Xorazmga kelib, giyib ko'rib, sifatini ko'rib, keyin xarid etsangizlar ham bo'laveradi. Yo'q, men уже tushundim, доставка qilib beringlar desangizlar, доставка si ham qilib beramiz. Narxi qiziq bo'lsa, narx denglar bo'ldi, o'zimiz javob beramiz.